Yangam, akamga bitta injiqlik qilsangiz, orqamda turgan Cobaltchan olib beraveradilar-ku, bitta injiqlik qilavering, yangajon. Sizga mos variantidan moshin bozoridan topib qo'ydim. Qip-qizil. Siz axtargan rangidan Cobalt chiqib qoldi. E, jiyanlarim, olib yuraverasizda, qarang, Cobaltchan bitta salon holatiga e'tibor bering. Yillari ham yangi. 2024-yil. Moshincha avtomat коробка, umuman siz qiynalmaysiz. Moshincha hali yangi turibdi. E, qip-qizil qilib чехол larni tashlab olasizda, mazza qilib yuraverasizda. Moshincha necha ming yurgan deysizmi? Akajon, siz bilan man ma'lumotlarni tezroq ayt deysizmi? Yangam uchun gapiraman faqat 35 ming kilometr yurgan moshincha, akam, yangamga olib beravering. Bu moshincha вообще идеальный holatda turibdi. Moshinchani pulini egalari bilan savdolashib 134 million so'mga kelishtirib qo'ydim. Avtomashinani краска lari toza holatda, bemalol telefon qilib baraka qilaverasizlar. Yillari ham yangi, 2024-yil. Yangajon, akamga срочно bu videoni jo'natib qo'ying. Sababi sizga shu qip-qizil Cobalt olib beraversinlar. Yangam, срочно videoga like bosib keting, akam sizga bu Cobalt olib bersinlar. Yangajon, shunaqa arzon Cobaltlar, shunaqa qip-qizil rangda kerak bo'lsa, menga подписка tashlab turing, qo'yib boraman.